Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz do'stlar. Va bugun biz 30-oktyabr sanasida Surxondaryo viloyati Denov tumanida yana o'sha siz ishqibozlarimiz uchun mana shunday barakali hisori qo'ylarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Albatta kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yishdi. Unutmaysizlar, biz Surxondaryodagi eng yaxshi faqatgina barakali hisori qo'ylardi videosini sizlarga taqdim etib boraveramiz. Albatta siz bizni kanalimizga albatta mehmon bo'lib turgan bo'lsangiz, birinchi marta shuna kanalimizga obuna bo'lib o'sha apisanaga kirib videolar joyini bossangiz, shunday qarasangiz biz qo'ygan videolarni hammasi bir tekstda bo'lib chiqaveradi. Bizning kanalimizda faqatgina eng yaxshilarini, eng tozalarini, eng sifatlilarini ko'rasiz. Biz faqatgina o'sha qo'y qilaman degan ishqibozlari uchun o'shaganaqa yaxshi sifatli qo'ylarni ko'rsatib boraveramiz ushbu kanalimizda. Xo'p, do'stlar, albatta gruppamiz bor. Gruppamizga ham a'zo bo'lib qo'ying. Apisanada va kommentariyam boshida silkasini qoldiraman. Demak, bu yerda qo'ylarimizda soni 25 bosh va bir qo'chqorimiz ham bor. Qo'chqordan tashqari 25 tami, ichidami? Tashqaridan 26 opshi. Opshi soni 26 ta ekan. Bu yerga qarab hayding, shuna sekin o'tsin. Demak, qo'chqorimiz bilan 26 bosh. Qo'chqorimiz ham aksiya bo'lib ketadi. Mana shu qo'ylarimizni narxida beramiz deyishyapti. Hozir qo'chqorni ham ko'rsatamiz. Xo'p, hey mana qo'chqorimiz. Mana shu o'rtadagi hozir qo'chqorimiz. Mayli, yana bir chiqqanda ko'rsataman. Mana ko'rgan bo'lsangiz, mana qo'chqorni o'zini chiqaringda, deb ko'rsataylik. Qo'chqorni o'zini chiqaring. Ey, yana o'rtaga kirdi. Apa. Shuning. Va, qarang. Ushlay. Tortib ketdi-ku. Qo'chqorimiz haqiqatdan baquvvat qo'chqor do'stlar. Hisori bu hisori qo'ylariga mos mansub bo'lgan xislat o'sha paylarini oyoqlarini, mushaklarini baquvvatligi bu o'sha hisoriga bu o'sha to'g'ri bo'lgan xislat. Bundan shubha nima bo'lmaydi. Hayron qolmaymiz. Tishini oching. Mana shak bo'ldi. Mayli, qo'yavering. Bu do'stlar, hozir qo'chqorimiz bitta narsaga e'tibor berasizlar. Qo'yni ichidan yurib, o'sha charchab chiqqan holati. Hozir ko'zingizga biroz mayda bo'lishi mumkin, lekin shu holatida ham o'sha ozg'in bo'lib qolgan holatida bu. Hozir qo'ylarning ichidan chiqib. Lekin bu o'sha qo'chqorga qo'shishdan oldin holatlari ham hamma yog'i yaxshi bo'lgan. Lekin hali ham unchalik darajada ozib, arig' bo'lib ketmagan. Xo'p, qo'ylarimiz xo'p, qani bitta ikkitasi agar mana shu yerdan 80 dan pastroq bo'lmasa, hammasi 80 plus qo'ylarimiz. Hammasi 80. 80 ni aytaman, ikkitami uchta pastrog'i ham bor. 80 dan tepalari, 80 atrofidagi, 80 ning o'zidagi qo'ylarimiz ichida ko'p. Lekin qo'ylarimizga e'tibor bersalaringiz, haqiqatdan o'sha qovurg'alari yog'on o'sha nima deydi, bolani zo'r beradigan mana shu dummalari hamma joylari tekis va tikka holatdagi qo'ylarimiz. Bitta narsaga e'tibor berasizlar, o'sha 70% gen onaga bog'liq bo'ladi. O'sha onasini bevosita o'sha dumma shakli, o'sha hamma o'sha tush ko'rinishlari, hamma joylari ko'proq bolaga to'g'ridan to'g'ri onadan o'tadi. Chunki ona uni qornida tarbiyalaydi, ona o'sha homilador davrini ko'tarib yuradi. O'shaning uchun mana shunaqa yaxshi sifatli qo'ylardan olsangiz, ertaga bulardan mana shunaqa bola tushadi. Ana shu narsaga ham e'tibor berasizlar. Demak, qo'ylarimizga dastavkalari bor, aytib o'tib ketamiz. Dastavkalari bor, O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib berish imkoniyatlarimiz bor. Qo'ylarimizni 2, 4, 5, 6 tishlari ko'proq, 8 tishlari ham bor ichida. Lekin qari qo'ylari yo'q, tish bosgani yo'q. Hammasi o'sha yaxshilarini, sifatlilarini biz chetga sotamiz. Demak, qo'ylarimiz bir joyda oladigan obunachilarimiz uchun 3,5 million so'mdan narx qo'yildi. 3,5 million so'mdan
Albatta yana biroz o'tib, kirishib beradigan xayri bor. O'sha dastavkalarni ham o'sha viloyatlarga qarab kelishtirib beramiz do'stlar. Albatta ichidan mobodo 10 tasini olaman desangiz ham yo 2 ga bo'lib olaman desangiz ham kelishaveramiz. U kelishmaydigan joy yo'q emas. Kelishsak bo'ladi do'stlar. Mana shunday bir ikkita burdan vaqtni ushlangda, buni qari deb o'ylashlari mumkin-da bir ikkitasi. O'sha qari deb o'ylamaslik uchun o'sha tumshuq oqini ushlab ko'rsataylik. O'sha qari deb o'ylashlari mumkin-da. Lekin do'stlar, unaqa emas. Mana shu qo'yimiz oching qani. Mana 8 tishdagi qo'yimiz. Mana qo'yiring, bo'ldi. Mana do'stlar, eng qarisi mana shu bo'lsa kerak. Mana shunday-da. Mana shunday. Lekin ko'pi mana hozir dusoq, chori, mana buni qo'ylarimiz ichida ko'p ranglari toza. Mana 8 kishi menimcha 5-6 ta bo'lsa kerak-da ichiga. Shunday, 5-6 ta. Ko'p emas, do'stlar. Mana do'stlar, e'tibor berasizlar. Qo'ylarimiz faqatgina biz sizlarga eng yaxshilarini tavsiya qilamiz kanalimizdan. Bunga e'tiborli bo'lasizlar. Albatta videolarimizni o'sha bizni qo'llab-quvvatlab, like tugmalarini bosib, bizni qo'llab qo'yishni unutmaysizlar do'stlar. Mana shu yerda videolarimizni yakunlaymiz. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat-salomatlik tilaymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.